Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida Vatikan bilan hamkorlik, Yaqin Sharqdagi siyosat. Turk imomi AQShdan turib vatandagi hukumatni ag'darmoqchiman. Savdo yomon emas, yonilg'i ishlab chiqarish takomillashgan. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imomov. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. Qo'shma Shtatlar va Vatikan katolik dunyosini boshqaruvchi tuzum Suriyadagi urush va Isroil-Falastin mojarosiga nuqta qo'yish yuzasidan maslahatlashmoqda. Rim papasi Fransisk may oyida mintaqaga safar rejalagan. Prezident Barak Obama esa mart oyida papa bilan uchrashib, muloqot qilish umidida. Vatikan Yaqin Sharqda qanday qudratga ega va uning Amerika bilan hamkorligi nimani o'zgartirishi mumkin? Odil Ro'zaliyev hikoya qiladi. AQSh rasmiylariga ko'ra, Rim papasi tashqi siyosatga katta qiziqish bildirmoqda va nufuzini Suriya hamda Isroil-Falastin mojarolariga barham berish uchun ishga solmoqchi. Shvetsiyada Suriya tinchlik anjumani boshlangan. Katolik cherkovining rahbari bu boradagi sa'y-harakatlarni qo'llab-quvvatlamoqda. Isroil va Falastin o'rtasida tinchlik muzokaralarining jonlangani ijobiy hol. Har ikki tomon xalqaro hamjamiyat yordamida muammolarga yechim topa olishi uchun ibodat qilaman, deydi Fransisk. Keri arxiyepiskop Pietro Parolin bilan uchrashuv chog'ida ana shu mavzularni muhokama qilib, Vatikan davlat kotibiga Isroil-Falastin tinchlik muloqoti qanday kechayotgani haqida ma'lumot bergan. Papa may oyida Iordaniya, Isroil va Falastinga bormoqchi. Mavzu Vatikanga muqaddas yerlarda nafaqat tinchlik o'rnatish bilan, balki Quddusda barcha e'tiqod vakillarining ibodat qilishlariga imkoniyat yaratish bilan ham ahamiyatlidir, dedi Kerri. AQSh vositachiligidagi muzokaralar xavfsizlik bilan bog'liq masalalar tufayli qiyin kechmoqda. Falastin bo'lajak davlatining bir qismi deb bilgan g'arbiy sohilni Isroil egallayotgani, yahudiy posyolkalarini qurishda davom etayotgani arablar noroziligiga sabab bo'lmoqda. Isroil esa qo'shni tomondan uchib kelayotgan snaryadlar aholisi xavfsizligiga tahdid solayotganini aytadi. AQSh sobiq elchisi Adam Erelining aytishicha, Isroil ham Falastin ham ixtilofga chek qo'yishni istaydi, ammo qarshi tarafga to'g'ri keladigan shartlar asosida kelishishni xohlamaydi. Isroil Falastin davlatining to'la mustaqil bo'lishini istamaydi. Hududini xavfsizlik kuchlari nazorat etishini, arablarni Sharqiy Quddusdan uzib qo'yishni xohlaydi, dedi sobiq diplomat. Falastin ahli prezident Mahmud Abbosdan muzokaralardan foyda bo'lishini talab qilmoqda. Qo'shma Shtatlar ham uni murosaga chaqirmoqda. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu nazarida falastinliklar muloqotga jiddiy yondashmayapti. Washingtondagi Amerika universiteti professori Hillary Mann Leverett nazarida esa AQShning Isroilga milliardlab dollarlik beg'araz yordami qurollari uni murosaga ishtiyoqsiz qal'aga aylantirdi. AQSh davlat kotibi Jon Kerri har ikki tomonga bosim qo'ymoqda. Rim papasining Yaqin Sharqqa may oyiga rejalangan safaridan ham umidlar katta. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. 1990-yillarda Turkiyaning dunyoviy tuzumini ag'darishda ayblangan imom Fathulla Gulen o'z vatanida hamon katta nufuzga ega. 72 yoshli arbob hozirda AQShning Pensilvaniya shtatida yashaydi. Uning tarafdorlari va Turkiyaning amaldagi hukumati o'rtasida kurash avjida. Amerika ovozi yaqinda Pensilvaniyaga Gulenning qarorgohiga safar qildi. This is the building where Mr. Gulen resides right now. Fathulla Gulenning yordamchisi Alp Aslandog'anga ko'ra, imom intervyu bermaydi. Turkiyadan uning uyiga tashrif buyuradigan mehmonlarni ham suratga olish mumkin emas. He is
G'arb axborot vositalari bilan gaplashishga kelganda u juda ehtiyotkor, chunki Turkiyada afsuski gap so'z tarqatishni yaxshi ko'rishadi. Namoyishlar va korrupsiya bilan bog'liq tekshiruvlar bilan yuzlashib turgan bosh vazir Rajab Toyyib Erdo'g'on barchasida Gulenning tarafdorlarini ayblaydi. Adliya va politsiya tizimida ular ko'pchilik ekani aytiladi. Maalesef devletin içinde hukumatga qarshi fitna uyushtirishyapti. Bosh vazir so'nggi mojarolar ortida Fathulla Gulen turganiga ishora qilib, maqsad meni hokimiyatdan ag'darish dedi. Gulen 1999-yildan buyon Pensilvaniyaning bahavo bir go'shasida yashaydi. Bu joylar bir paytlar amerikalik turk bolalari uchun oromgoh bo'lgan. Bugun Gulenning xutbalari yozilib shu yerdan YouTube'ga qo'yiladi. Turkiyadagi voqealarga aloqam yo'q dedi u. Fathulla Gulen o'z ma'ruzalarida tarafdorlarini ilm olishga da'vat etib keladi. U boshlagan harakat qo'shni davlatlarga ham tarqalgan. AQShda Gulenga qarshi tashkilotlar ko'p. Alp Aslandog'an ularning birini boshqaradi. Harakat asoslaridan biri shuki, agar muayyan tamoyillar bo'yicha fikrimiz bir joydan chiqsa, hamkorlik sari yo'l ochiladi. Siz va men tamoman boshqa yo'nalishdan kelgan bo'lsak ham ayniqsa bag'rikenglik tamoyili olqishlarga sazovor bo'lgan. Professor Joshua Hendrik Loyola universitetida dars beradi. Turkiyaning ichki va tashqi siyosati bo'yicha ekspert. Uning aytishicha, gulenchilarning xorijdagi faoliyatidan bir maqsad Turkiyadagi jarayonlarga ta'sir qilish. Sizni ikkinchi hokimiyat deb tanqid qilishayotgan bo'lishsa, respublikani islomiylashtirishga harakat qilayotgan fitnachi deb qoralayotgan bo'lishsa, bunga eng yaxshi javob AQShning Albright va Clinton kabi nufuzli arboblarni o'z nomingizdan gapirtirish. Gulenning uyi yaqinidagi bir restoranga kirib, uning egasidan Fathulla Gulenni taniysizmi deb so'raymiz. Do you know his name? Yo'q, eshitmaganman. Bu ism menga notanish, dedi Joyce McGarry. U bu yerda o'tgan bir namoyishni eslaydi. O'shanda odamlarga tarqatilgan varaqalarda Gulen ekstremist deb yozilgan ekan. Uzoq Turkiyadagi achiq siyosiy bahslar Amerikada boshpana topgan imomga hamon tinchlik bermaydi, dedi uning tarafdorlari. Internetga ulangan bo'lsangiz, saytimiz amerikaovozi.com ga kirib turing. Muqobil adreslarimiz bilasiz: sulton.me yoki dastur.me. Ular orqali kirishga qiynalsangiz, biz bilan bog'laning, sizga yangi manzilni ko'rsatamiz. Sahifamizda xalqaro hayot, Amerika siyosati va bu jamiyatdagi muhim voqealarni, shuningdek, Markaziy Osiyodagi asosiy o'zgarishlarni, yangiliklarni yoritib boramiz. Ijtimoiy tarmoqlarda ham bormiz: Odnoklassniki, Moymir, VKontakte, shuningdek, Facebook va Twitter. Amerika ovozi deb qidiring. Amerika manzaralari telejurnali. Amerika siyosati va hayoti. Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, ijtimoiy, madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning haftalik ko'rsatuvimizda. Keremet telekanalida har dushanba 18:30'da. Internetda istalgan paytda. Parabolik antenna orqali har kuni Aziyasat 3 C-to'lqini 340-chi kanalda. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Dasturimiz davom etadi. Ko'plab tahlilchilar nazarida AQSh iqtisodiyoti bu yili ancha oyoqqa turib oladi. Tijorat ko'lami oshishi kutilmoqda. Yonilg'i bahosi pasayishi mumkin, lekin foiz stavkalari ko'tarilib boryapti. Do'konlarga avjum, savdo yomon emas. 2008-yilda boshlangan inqirozdan 5 yil o'tib, Amerika va boshqa rivojlangan mamlakatlar biroz oyoqqa turib olgan. Jahon banki shunday xulosa qilmoqda. Davlatlar xarajatni kamaytirmay, o'ziga ishongan holda harakat qilsin, deydi mutaxassislar. Andrew Berens, Jahon bankida global makroiqtisodiyot bo'limi rahbari. Amerikada iqtisodiy o'sish o'tgan yili 1.8% ni tashkil etgan bo'lsa, bu yil 2.8% ga ko'tariladi. AQSh iqtisodiyotining katta qismi bo'lgan ko'chmas mulk bozorida kredit uchun foiz stavkalari oshib bormoqda. Bu esa oilalarga uy-joy sotib olishni qiyinlashtiradi. Past foizlar bois gurkiray boshlagan kichik bizneslar ham jarayonni xavotir bilan kuzatmoqda. Markaziy bank mamlakat iqtisodiy inqirozdan chiqqan va amaldagi maxsus choralar astalik bilan bekor qilinishi mumkin, deya ogohlantirmoqda.
Foiz stavkalarini aslida bank past holda saqlab turibdi. Stimulus deb atalgan bu jarayonni to'xtatmasak, inflyatsiya kuchayishi mumkin, deydi ekspertlar. Moliyaviy tahlilchi Greg McBride dediki, foiz stavkalarini astalik bilan ko'tarish u qadar xavfli jarayon bo'lmaydi. Nazarimda uzoq muddatli qarzlar uchun foiz stavkalari sal oshadi. Qisqa muddatli kreditlar uchun esa pastroq holda qolaveradi. Yana bir yangilik, Amerikada yonilg'i ishlab chiqarish ko'lami oshgan. Ichki talab asosan mahalliy mahsulot evaziga qondirilmoqda. Muqobil energiya turlari ko'payib, yangi sanoatlar barq urmoqda. Neft va tabiiy gazdan tashqari boshqa sohalar ham bugun ildamlagan. Ta'minot kengayib borar ekan, mahsulot narxi tushadi, deydi Jek Gerard, Amerika yonilg'i instituti rahbari. Ish joylari yarataman, daromadni oshirmoqchiman degan odam uchun bugun imkoniyatlar keng. Mahalliy resurslardan yaxshiroq foydalanish yo'lga qo'yilar ekan, xaridor kamroq pul sarflab, ayagiyani boshqa mahsulotlar uchun ketmoqda, deydi ekspertlar. Mahalliy boyliklarni asrab, yonilg'ini asosan chet eldan olsak ham bo'laveradi, deya undayotgan amerikaliklar ham juda ko'p. Ular fikricha, energetika sanoati kengaysa, tabiatga zarari oshadi va shu tariqa odamlar sog'lig'iga. Neft, ko'mir va tabiiy gaz kompaniyalari esa texnologiya rivojlangan sari zarar ham ozaymoqda, deya ishontirish harakatida. Sanoat bugun ko'p jihatdan toza, deydi ular. Yanvar oyi boshida G'arbiy Virginiya shtatining Charleston shahrida 300 ming aholi suvsiz qoldi. Elk daryosining kimyoviy moddalar bilan ifloslanishi oqibatida maktab va idoralar yopildi. Suv ko'm-ko'k rangga kirdi. Inqiroz tabiiyki har tomonlama zarar keltirib, shtatga milliardlab dollarga tushgan bo'lishi mumkin. Javobgar kompaniya esa bankrotga uchraganini da'vo qilmoqda. G'arbiy Virginiya o'zi Amerikaning eng kambag'al shtatlaridan biri. Charleston, G'arbiy Virginiya shtatining eng katta shahri. Elk daryosiga zaharli kimyoviy moddalar oqib chiqqanidan keyin bu yerda minglab fuqaro ob-hayotsiz qoldi. Vaziyat tang. Shahar hokimiyati yechim qidirmoqda. Toza suvdan darak yo'q. Rasmiylar suv qachon tozalanishi va ichish uchun bezarar bo'lishini aniq aytmayapti. Shtat gubernatori Errol Ray Tomlin dediki, tozalash ishlari jadal ketmoqda. Our team has been diligent in testing samples. Maxsus guruh tuzilgan va u suv zaharlangan hududda uning tarkibini izchil o'rganib chiqmoqda. Vaziyat hozir ancha yaxshilangan. Ijobiy xabarlar kutib qolamiz. Muammo butkul hal etilishini istaymiz. Hududda xizmatlarni qayta tiklashga qaratilgan urinishlarimiz davom etar ekan, fuqarolarimizni sabr-toqatli bo'lishga chaqiraman. Krandan oqayotgan suvni ichib bo'lmaydi. Ovqat va hatto yuvinish uchun ishlata olmaysiz. We have a baby and so we're Chaqalog'imiz bor, dedi mana bu ona. Ovqatini tayyorlash uchun suv kerak. Qayerdan olamiz? Hayronmiz. Kimyoviy moddalarning suvga oqib chiqishining sababchisi Freedom Industries degan kompaniya. Ko'mir ishlab chiqarishda qo'llanadigan ko'pikli elementning 28 ming litri 9 yanvar kuni daryoga oqizilgan. Kompaniyaga ko'ra bu tasodif, texnik xato. Modda esa yaqin hududda joylashgan va aynan suvni qayta ishlaydigan zavod tomon oqib borgan. Muammoga sabab bo'lgan zavodda ahvol yaxshi emas edi. Uning sobiq egasi ham, hozirgi egasi ham xavf-xatardan xabardor bo'lgan. Shahar maktablari va ko'pgina bizneslar yopiq. Hudud aholisiga ichimlik suvi tarqatilmoqda. Kamida hozirgacha 1 million litr ob-hayot yetkazib berilgan. Qo'shma Shtatlar sog'liqni saqlash tizimi eng murakkab va tibbiy xizmat eng qimmat davlatlardan biri. Amerikaliklar sarflangan pulga yarasha yuqori sifatli xizmat ola olmaymiz, deya shikoyat qiladi. Mutaxassislar nazarida bu shikoyat asosli. So'nggi 30 yilda tibbiy xizmatlar kamida 2 barobar qimmatladi. Ammo bugun amerikaliklar 80-yillarga qaraganda sog'lomroq emas. Doktor Hamilton Moses o'tkazgan tadqiqotda shunday xulosaga kelingan. Izlanish natijalari Amerika tibbiy uyushmasi jurnalida chop etildi. Izlanish uchun barcha ma'lumot jamoatchilik uchun ochiq manbalardan olindi. Bu juda muhim. Ma'lumotni to'plashdan ko'ra tahlil qilish, tushunarli shaklga keltirish qiyinroq bo'ldi. Olimlar so'zlariga ko'ra 2011-yilda amerikaliklar tibbiy xizmatlar uchun taxminan 3 trillion dollar sarfladi. Narxlarning oshishiga ikki asosiy omil sababchi.
Birinchidan, tibbiy va ma'muriy xizmatlar narxi oshdi. Dorilar, davolash tadbirlari hamda tibbiy asbob-uskuna qimmatlagan. Amerikaliklarning texnologiyaga ixlosi muammoga aylangan, dedi doktor Muzus. The US has a AQSh texnologiyaga o'ch. Biz zamonaviy texnologiyani yaxshi ko'ramiz. Muammolar kaliti texnologiyada deb o'ylaymiz. Holbuki texnologiya doim masalaga yechim bo'la olmaydi. Ikkinchi omil odamlarning nosog'lom hayot tarzi. Tamaki chekish, ko'p ovqat yeyish natijasida semizlik, diabet, yurak xastaliklari, bo'g'inlar va o'pka kasalliklari ko'paygan. Surunkali kasalliklarni davolash esa juda qimmat. We've not invested heavily. Xronik kasalliklarni davolash yoki sog'liqni saqlash tizimidagi innovatsiyalarga yetarli e'tibor berilmay kelingan. Asosiy diqqat tibbiy texnologiyalarda. Vaholanki harakat va parhez yordamida ko'pgina kasalliklarning oldini olish mumkin, dedi doktor Moses. Shunga qaramasdan kasalliklarning oldini olish Amerikada sog'liqni saqlash tizimiga kirmaydi. Parhez masalalarida mutaxassisga murojaat qilish yoki jismoniy tarbiya guruhlariga yozilish qimmat. Tibbiy sug'urtalar odatda buni qoplamaydi. Tibbiy xizmatga sarflangan jami pulni olsak, xronik kasallikka chalinganlar 85% ni tashkil etadi. Moses o'tkazgan tadqiqotdan ayon bo'lishicha, surunkali kasalliklarga katta mablag' sarflaydiganlar keksalar emas, shuningdek xarajatlar ularning uzoqroq umr ko'rishini kafolatlamaydi. Iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti chiqargan yangi hisobotga qaraganda, Amerika boshqa rivojlangan davlatlarga qaraganda, sog'liqni saqlashga 2.5 barobar ko'p pul sarflaydi. Lekin tashkilotga a'zo 36 davlat orasida umrning uzoqligi jihatidan 26-chi o'rinda turadi. Керол Персон, Насиба Тохир, Америка Овоз телевидениясы. YouTube-дагы каналымызда хам бизни тамоша кылинг, Америка Овозы деп кыдырсаңыз чыгабыз. Дастурыбыз эсе давам этады. Америка Овозы. Телевизорда, радиода ва интернетте. Шуниңдек, уялы телефоныңызда. Оқиң, тыңлаң ва тамоша кылинг. Соңгы хабарлар. Тезкор, холис ва ишончли. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartphone, Mac yoki Android. Applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida. Amerika ko'chmas mulk bozorida. Detroitda yillik avtoshou. Yangi ixtirolar. Oscarga bu yil kim va qay filmlar da'vogarlik qilyapti? Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televideniyasini tomosha qilyapsiz. Davlatmand insonlar odatda sarmoya qilishni biladi. Pulni ko'chmas mulk uylarga tikayotganlar ko'p. Amerikada bu soha ancha ildamlagan. Bu mamlakatda uy egalarining faqat 6% xorijliklar. Фэншуйны айрымлар бид'ат деп біледі, лекен аксарият хитойликлар үчін бу омад келеді. Уй сатып олышты улар фэншуй койдаларыге амал кіледі. Хитойлик ката Викс Кошма Штатларда уй харит кіліштан олдын, озы ишонген удумыны кілді. Уйым яруғ ва кейн болышыны хохлаген едім. Кәтті болышы шарты емас, лекен кірі боқ, еңгіл торцам деймін. Викс Американың ерік шахарларда уй сатып олышке қызық қолген, көп сорлик хорыжликлардан. Джет Колко иқтисодчи ко'chmas mulk bilan shug'ullanib keladi. Amerikaning ayrim shaharlarida ko'chmas mulkka chet eldan qiziqish juda katta. Bu esa muayyan joylarda narxlarni oshiryapti. Ayniqsa Los-Anjeles, Miami va Nyu-Yorkda savdo qiziyapti. Los-Anjeleslik Angela Wong so'zlariga ko'ra, o'tgan yili xitoylik mijozlar soni 30%ga oshgan. Sarmoya kiritishdan maqsad shu yerda o'qiyotgan farzandlari uchun uy xarid qilish. Bu birinchidan. Ikkinchidan ular Amerikaga ko'chib kelishni xohlaydi. Xitoylik klientlarning yarmi Kaliforniyaga keladi. Bu shtatning Irvin shahrida qad ko'tarayotgan yangi imoratlarga chet ellik xaridor qiziqib qolgan. Loyihada boshdan oyoq fenshuyga amal qildik. Hatto ko'cha nomlariga e'tibor berdik. Bu nomlar quloqqa yaxshi eshitilishi, ijobiy ma'noni anglatishiga ishonch hosil qildik. 68 mamlakatdan odamlar Qo'shma Shtatlar ko'chmas mulk bozoriga investitsiya kiritayapti. Bozorni yaxshi bilgan Shannon Millerning aytishicha,
ko'p xorijliklar naqd pul to'laydi. Bu esa Los-Anjeles ko'chmas mulk bozorida raqobatni oshiradi. Mahalliy xaridor doim ham naqd pul to'lashga qurbi yetmaydi. Amerikada mahalliy xaridor aksariyat hollarda kreditni ishga soladi. Naqd puli borlar esa oraga kirib, o'ljani elib ketadi. Iqtisodiy tanazzul avjiga chiqqan pallada odamlar uyi uchun pul to'la olmay qolgan damda chet ellik xaridor faollashgan. Qo'shma Shtatlarda uy olishga turtki berayotgan yana bir omil EB-5 vizasi. Uning talablari shuki chet ellik tijoriy loyihaga pul tikishi va Amerikada uy sotib olish lozim. Iqtisodchilar ko'chmas mulk narxi yanada oshishini bashorat qilyapti. Xorijliklar ham sarmoya kiritishda davom etishi aniq, deydi mutaxassislar. Los-Anjelesdan Elizabeth Lee, Washingtondan Nasiba Tohir. Michigan shtatining Detroit shahrida har yili Shimoliy Amerika xalqaro avtoshousi o'tkaziladi. Avtomobillarning yangi modellari jamoatchilikka taqdim etiladi. Bundan 5 yil oldin moliyaviy inqiroz tufayli og'ir ahvolga tushgan sanoat qayta oyoqqa turmoqda. Mashhur kompaniyalar yangi mashinalarni ko'z-ko'z qilyapti. 2009-yilda bankrotlik yoqasiga kelib qolgan Chrysler kompaniyasi ayrim zavodlarini yopishga qaror qiladi. Charles Archard zavod ishchisi edi. Men va rafiqam birga ishlardik. Rafiqam zavod taklif etgan pulni olib ishdan bo'shadi. Zavod bankrot bo'lishi mumkin edi, lekin men tavakkal qilib ishda qoldim, deydi u. U adashmadi. Chrysler Sterling Heights zavodini yopmadi. Aksincha, ishchilar sonini oshirdi. Bu yilgi Shimoliy Amerika xalqaro avtoshousida kompaniya aynan Charles Archardga o'xshagan ishchilar yangi rusumdagi avtomobillarni ishlab chiqara boshlashini e'lon qildi. Demak, yaqin kelajakda ularning ishi tayin. Yangi loyihalarga 1 milliard dollar sarmoya qilinayotganini eshitib, yanada quvondik, deydi u. Qayta oyoqqa turdik. Michiganni shu sanoat tebratadi. Demokrat senator Debi Stabenow Michigandan saylangan. Chrysler qarori avtosanoatda keskin burilish yuz berganining yorqin misoli, deydi u. Buni ko'rgazmadagi mahsulotlarga qarab ham ko'rish mumkin. Nafaqat yonilg'i tejaydigan texnologiyalar, balki a'lo darajadagi muhandislik va dizayn namunalarini ko'rib turibmiz. General Motors kompaniyasi yaqinda o'tkazilgan bir shousida Chevrolet rusumidagi mashinalarni ommaga ko'z-ko'z qildi. Ixchamroq, kam yonilg'i talab qiladigan modellar o'rniga Chevrolet Corvette'ning yangi jozibali varianti taqdim etildi. U ko'p benzin yeydi, narxi ham osmon baravar. Albatta, bugun dong'i ketgan mahsulotlarimizning eng yangisini ommaga ko'rsatdik, lekin yonilg'ini tejaydigan modellarga ham katta urg'u beryapmiz. General Motors xodimi Kristi Lendining aytishicha, Spark va Sonic kabi kichik hajmli mashinalar savdosi bir yilda 10%ga oshgan. General Motorsga raqib Ford kompaniyasi rahbari Alan Mulalliga ko'ra, ixcham avtomobillarga talab oshaveradi. Yaqin kelajakda daromadning yarmidan ko'pi shunday avtomobillardan tushadi. Eng katta bozorimiz Osiyo Tinch okeani mintaqasi. Bu Ford kompaniyasi ishchilari uchun xushxabar. Ammo AQSh avtomobil sanoati vatani hisoblangan Michiganda ishsizlik hamon mamlakat bo'ylab eng yuqorilardan 9%. Avtosanoat oyoqqa turar ekan, tobora ko'proq odam o'ziga ish topyapti. Biroq davomli iqtisodiy inqiroz asoratlari hali ham seziladi. Keyin Farabo, Shohruh Hamro, Washington. Hozirgi avtomobillarni zamonaviy texnologiyalarsiz tasavvur qilish qiyin. Amerika ovozi yaqinda Los-Anjeles avtoshousida ham bo'lib, kelajak mashinalar bilan tanishdi. BMW i3 avtomobili elektr tokida yuradi. Yengil uglerod tolalaridan yasalgan, xavfsiz boshqarish uchun eng zamonaviy elektronika bilan jihozlangan. Orqani ko'rsatuvchi kamera hamda parkovka paytida haydovchiga yordam beradigan. To'qnashuvdan saqlaydigan, yo'lakdan chiqib ketsangiz ogohlantirish beradigan sistemalari bor. Oyoqni gaz pedalidan olgan zahotda regeneratsion tormoz ishga tushadi. Mashina batareyasi yana quvvatga to'ladi. Mana bu Cadillac esa gibrid, ham benzin, ham elektr tokida ishlaydi. General Motors kompaniyasining eng so'nggi ixtirolari bu mashinada mujassam. Motorini uzoqdan turib yurgizish, ichki sistemalari qanday ishlayotganini hatto boshqa bir mamlakatdan kuzatish mumkin. Smartphone applikatsiyasi yordamida shinadagi bosimni,
Бензин ва мой ҳаҷмини текширса бўлади. Бензин яна қанчага етишини ҳам билиб оласиз. Идрокли автомобиллар қайси заправкада арзон бензин борлигини ўзи айтади. Севган қўшиқларингизни танлашда ҳам ёрдам беради. Автомобиллар бир-бирига маълумот узатиш имконига ҳам эга, деди шундай программа устида ишлаётган Дэвид Джампа. Дейлик, йўл музлагани ҳақидаги маълумот бир автомобилдан бошқасига узатилади, деди у. Yaqin kelajakda ana shunday imkoniyatlarga ega avtomobillar savdoga chiqariladi, deydi mutaxassis. Майкл Салливан, Шохрух Хамро, Вашингтон. Америка киноакадемиясы бу йили бош соврин Оскарга даъвогар фильмлар ва ижрочиларни эълон қилди. Турли жанрлардаги картиналар ва бир-биридан тубдан фарқ қилувчи ижролар бу мукофот учун курашмоқда. Стив Маккуиннинг қулликда ўтган 12 йил драмаси шимолдан олиб қочилиб, қулликка сотилган эркин инсон ҳақида. Энг зўр филм тоифасида ғолиб бўлиши тахмин қилинмоқда. I will not fall into despair. I will offer up my talents to Master Ford. I will keep myself up. Bosh rolni ijro etgan Chiwetel Ejiofor eng yaxshi aktyor. Muallif Steve McQueen esa eng mohir rejissyor mukofotini olishi mumkin, lekin ularning raqiblari ham kuchli. Amerikacha qalloblik nomli komediya Oscar mukofoti uchun poygani qizdirib yubordi. Unda aktyor Christian Bale firibgar Irvin Rosenfeld rolida chiqadi. Xushtori bilan razvedka qo'liga tushib, Nyu-Jersidagi mafiyaga ayg'oqchi bo'lib kirishga majbur qilinadi. Film rejissyori David Russell o'tgan yili Sevgilim Telba nomli komediyasi uchun Oscarga da'vogarlik qilgan edi. It is true. Amerikacha qalloblik filmida yosh iste'dodli aktyorlar suratga tushgan. Jennifer Lawrence va Christian Bale avval Oscar bilan siylangan, Bradley Cooper va Amy Adams esa bosh mukofotlarga nomzod deb ko'rilgan edi. Bu safar Amy Adams Kinoakademiya tomonidan Oscarga loyiq topilsa ajab emas. My name is Jordan Belfort. The year I turned 26, I made $49 million, which really pissed me off because it was three shy of a million a week. Martin Scorsese'ning Wall Street Borisi nomli filmi AQSh moliya markazi vakilining 2008-yilgi tanazzuldan oldingi shohona hayot haqida. Unda bosh rolni Leonardo DiCaprio ijro etgan. Film real obraz Wall Streetdagi firiblari bilan boyib ketgan Jordan Belfort haqida. Moliyaviy qalloblik va korrupsiya doir bu asar oltin haykalchagi asosiy da'vogarlardan. Leonardo DiCaprioning ijrosi maqtalayotgan bo'lsa-da, kinoshunoslar nazarida u o'ynagan qabih obraz oliy sovringa loyiq emas. Alfonso Cuaronning tortishish dramasi atrofida ham shov-shuv. Ochiq kosmosda adashib qolgan fazogirlar haqidagi asar unga xos haybat odamni lol qoldiradi. Sandra Bullock va George Clooney unda bosh rollarni ijro etgan. Filmdagi maxsus effektlar mutaxassislar tahsiniga sazovor bo'lmoqda. This is Mask Alabama. We are an unarmed freighter. We have a potential piracy situation. Kinoakademiya sovrindori Tom Hanks va taniqli rejissyor Paul Greengrass birgalashib qaroqchilar haqida film ishladi. Kapitan Phillips nomli bu kartina real voqea. Kemasi Somali qaroqchilariga taslim bo'lgan inson haqida. Tanqidchilar fikricha rejissyor Greengrass kapitanni haddan tashqari ideal tarzda tasvirlab yuborgan. Oddiy tomoshabin orasida esa film ixlosmandlari kam emas. Oscar sohiblari 2 mart kuni ayon bo'ladi. Bugungi dasturimiz mana shulardan iborat edi. Kundalik yangiliklar tahlili internetdagi sahifamiz va eshitirishlarimizda. Eslatib o'taman, Amerika ovozi 2014-yil kalendarini tarqatmoqda. Uni olishni istasangiz, elektron pochtamizga adresingizni yuboring, uy manzilingizni. Xatlaringizni kutib qolamiz. Sizga har doimgidek tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilaymiz. Xonadoningizni shodlik va baraka tark etmasin. Xabar bo'lsa, faqat xushxabar bo'lsin. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.